Rejissyorlar, videograflar, mobilograflar, vaynerlar va umuman media sohasiga bog'liq bo'lgan insonlar uchun eng kerakli va eng qimmatli narsa nima ekanligini bilasizmi? Albatta, bu original va kreativ g'oya. Chunki aynan noodatiy va o'ziga xos fikrlar sizni boshqalardan ajratib turadi va e'tiborni jalb qiladi. Clean 'em up, no knocking. Mening ismim Xurshidbek Ismatov va men media industriyada 10 yillik tajribaga ega videografman. Meni tanimasligingiz aniq va shu sababli o'z shaxsiy brendimni rivojlantirishga qaror qildim. Agarda siz ham videolaringizni kreativ va noodatiy tarzda yaratishni istasangiz, meni sahifamni kuzatib boring. I please. Men bilan birga o'rganing, ilhom oling va rivojlaning. This is a checks, not my Nikes. Excuse me, z z z z z z Birgalikda yanada ulkan marralarga erishamiz. H and N N R key.